Assalomu alaykum, hurmatli bo'lajak prezidentlar. Dars uchun tayyormisiz? Darsning bir muhim qoidasi: aytilayotgan so'zlarni yodlab boring va berilayotgan gaplarni mustaqil tarjima qilishga harakat qilib ko'ring. Unday bo'lsa, darsni boshlaymiz. They, ular. Can see, ko'ra oladi. They can see, ular ko'ra oladi. Hear, eshitmoq. They hear, ular eshitadi. Small, kichik. Animals, hayvonlar. Small animals, kichik hayvonlar. They can see and hear small animals. They, ular, can see, ko'ra oladi. They can see, ular, ko'ra oladi. And, va, hear, eshitmoq. They can see and hear, ular, ko'ra oladi va eshitadi. Small animals, kichik hayvonlarni. Ular, kichik hayvonlarni ko'ra oladi va eshita oladi. E'tiboringiz uchun rahmat. Sizlar bilan birgalikda Shohruh ustoz bo'ldi.